Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan roligimiz FIFA haqida bo'ladi. Mana FIFA akkauntim o'z ko'rganlar bo'lsa kerak. Mana Brizon Shonrospor, Kvaratskhelia bor, Brizon Tilman bor ekan, Pirlo bor. Mana shunaqa do'stlar ekan, Nuno Mendes, Joao Martin, Suzuki, Brizonlik akkaunt. O'zimga qo'yli. O'zim bunchaga chiqaraman deb o'ylamagandim. Avvallari birinchi o'qitganimda shunaqangi chiqaraman deb o'ylamagandim. Bo'lmasam hozir biz futbolchilarni sotamiz yoki menimcha bor, menimcha ekstra time kiraylikchi. Extra time. Shu bo'ldi mana. O'sha yerda ekan. Extra time kiroldi. Biriyam. Ya. Ha, mana bu yerga esimdan chiqib qoldi. Futbolchilarni sotib, shunday qilib asli biznesni boshlab olamiz. Kim kerak emas menga? Dybala kerakmi yo'qmi? Dybala. Uni o'rniga boshqasi bor, Kaka yo'q. Kakani sotgan bilan baribir yetmaydi. Kaka turarsin zarar ekan yo'q. Brizolsa menga nima kerak? Hujumlarim vashqi qilib bosdi. Shonroq turgan joyda bunga nima bor? Tushunmayman. Ekstra time kiramiz yana. Uzr do'stlar, sal do'pirligim o'zida kelayotgan bo'lsa, kelmayotgan bo'lsa, mayli. Bismillahirrohmanirrohim deb bosib olamiz do'stlar. Kim? Brizon manda bor-ku. Mayli, yana olaveramiz, 2500 taga sotamiz. Mana endi buni ham olib olamiz. What is this? Hozir do'stlar bosib ketadi. Tilman oldi. Kimdirsarendi. Yo-mayo screenshot qo'yamadi. 5000 taga sotilyapti. Tasavvur qilasizlarmi do'stlar? Kommentariy yozinglar. Yo-mayo. Kim bu? Tilman kimsansa? Shizuku. Yo-mayo. Men sochgan o'ylanib qoldim. Aytgancha Tilman menda bor-ku. Achchiqni qoldi. 5200 ta bo'ldi. Ekstra time kirgan olaveramiz do'stlar. Yo-mayo, do'stlar o'zimga ham bugun hech nimamda ishonib kelmayapti. Do'stlar, tushunasizlarmi? 5000 taga sotilyapti. Men 2500 taga sotiladi deb o'ylagandim. Chunki birizi 9 futbolchilarim 2500 taga sotgandim-da. Lekin 110 da 5000 taga 2 barobar. Yo-mayo. Kallanmasam Allohim siz Brizon ishtinda yana bitta LV kerak emas. RBC. Mayli, sotishga olib qo'yamiz. Sotamiz. Bo'ldi. Lekin hali emas. Mana yana bitta ochdik. Bismillahirrohmanirrohim. Bu menda bor. Yo, Sibi. Himoyachi. Atletico'ning himoyachisi. Yana bir marta o'samiz. Chunki hozir pulimiz ko'p. Pulimiz masalan 5 talik nima edi o'sha? Yana bitta Sibi. Yo, to bug. Amir bu menda bor. Pisliti o'sha menda bor. Sibilarimiz bo'ldi. O'sha full Sibi bo'ldi-ku.
Yani bir marta eng oxirgisi qoldi. Sizlar uchun o'shyapman do'stlar. Eslaringizdan chiqarib qo'ymanglar. Bo'lmasa kimdan chiqargan Allohim ishqi 106 dan balandchisin degandim. Ikkita Bristor. Sotishga olamiz-da, nima ham qilardik. Lekin baribir pulga sotib bo'lmaydi. Ya frega nima kerak? 93 dan sotsam nechigacha? Akamcham bizga zo'rlar keldik-ku, yo'q ekan. O'zimdan qo'yib qoldim. Qaysi davlatdan? Portugaliya. Joao Felix. Joao Maria ekan. Yo. Full himoyamiz bo'ldi, do'stlar. Brisak sibi. Yana o'tdizbi. Nima bu darajam ko'tarilgani yo'q. Qana ko'cham tugurib muammamiz bor. Yo'q. Do'stlar lekin yo'q. O'zimga ko'rib o'zimga qolib ketyapman. Demak yana bitta pak ochamiz desam ozgina yetmaydi ekan. To'g'ri video ko'rib yana 3000 ta olaman. Sizlarning vaqtlaringni olgim kelgani yo'q. O'shaning uchun shunaqa sabablarga ko'ra videolardan omizlarni qilib yuribman. Do'stlar, hammaga bo'lsam o'shani gamesga kiramiz. Gamesga kirib mana shuni olamiz. Ben kimni tutib olganimni ko'rsanglar hayron qolasizlar. Mana o'sha yigit har doim o'sha 3 oyda rusumni o'rgatamiz. Do'stlar, bu reklamani o'chirishim uchun videoni ham o'chirishim kerak. Lekin unda ham qilmasa bo'ladi, to'g'ri, lekin bu telefonimda qilib bo'lmayapti, eski telefonimda qilib bo'lyapti. Va bunga kafolat beramiz. Kafolatda ham shunchaki so'zda emas, shartnomada belgilaymiz. Ya'ni har bir bu olay o'zi chiqib bo'lgan-ku. G-Stop tabiiy ingredientlarga asoslangan preparat qon ketishi, venus tugunlarini to'qilishi, qichishish va noqulayliklardan xalos bo'lishga yordam. Ozni o'chirib qo'yaylik. Yo'q, bo'ldi, mana o'zi chiqdi. Kamera kamerasidan avvalgilar ko'rdim ekan. Yo'q, qo'yilishni. 20 sekundlik. Bo'ldi. Videoni o'tkazib bo'lmaydi ekanda siz. 4 3 2 1 0. Endi bu birinchi o'tdi. Chiqdi degani videoga. Получу микрозайм 100 миллионов и закончу ремонт как надо. Удобный микрозайм от Анорбанк. Endi o'zbekcha gapiryapti, boyagina ingliz, boyagina o'zbekcha. Nur bo'ldi do'stlar. Bo'ldi, shundan boshqa olib olaman. 1-2 minutlar ichida video ham tugab qolishi mumkin. Sabablari hech nima sababsiz. Chunki boshqa anaqa ma'lumotlarni ochishim kelgani yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Xusan pistarek og'zini yergacha ochasdim, lekin seryozni. Kimaga yo'q. Pak bo'lsin, iltimos. Yes, mana bo'ldi, pak. Qasaratda. Angliya debman. Adash ketdi. Qasaratda. Ispaniya masalan. Короче, barcha tushdi bilishdi. Qasaratda Italiyamdi. Ha, bo'ldi, Italiya ismdan chiqib qoldi.
Hala bergan kontentdan 109 ga tushib qoldi. Royal sotsak 110. San oyundan chiqartishich. Sanchi. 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 Yo'q. Bo'ldi qo'shiladi. Hech nima bo'lmadi. Benzemani bu yerga qo'ysam nima bo'larkan? Hech nima o'zgarmagan deb turaversa Benzema ham. Haykontimiz 111 bo'lmadi. Afsuski do'stlar. 111 bo'lishi uchun yoki hamma futbolchimiz 111 bo'lishi kerak ekan. Shansonlik kallamga kelib qoldi. Rango o'samiz 280 ga 112 qo'yildi. 112 oldu. Doldu boşta yetmedi. 112 oldu. Pirlo'miz. To'xtatildi mana. Video tugadi hozir do'stlar. Hozir qaydaman. Video ham buzildi.